birinchi yo'ldoshi oltmish ikki yil oldin uchirilishdan boshlab insoniyat quyosh tizimini asta sekinlik bilan tadqiq etishni boshladi biroq koinot juda ulkan va birgina quyosh tizimi bilan chegaralanib qolmaydi koinotda biz bilmagan va balki hech qachon bila olmaydigan ko'plab ajoyibotlar mavjud chunki boshqa yulduzlar bizdan juda yiroqda joylashgan misol biz uchun bizga eng yaqin hisoblangan yulduz proksima sentavragacha bo'lgan masofa to'rt yorug'lik yilini tashkil etadi insoniyat qurgan qurilmaning imkon qadar eng tez uchish tezligi bilan buni hisoblaydigan bo'lsak kosmik qurilmamizni qo'shni yulduzga yetib borishi uchun yetmish to'qqiz ming yil vaqt talab etiladi qo'pol qilib aytadigan bo'lsak odamzod u yerga faqat tushida yetib borishi mumkin shuning uchun qadrli yuz fakt kanalining tomoshabinlari keling bugun biz uzoq yulduzlarni chetga surib insoniyatga ma'lum va yaqinroq bo'lgan quyosh tizimi atrofida aylanayotgan sayyoralar haqida ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lamiz tayyormisiz qani bo'lmasam boshladik quyosh tizimining yerga eng yaqin obyekti oydir oy yerning yagona va tabiiy yo'ldoshidir u yerdan uch yuz kilometr masofada joylashgan yerning hajmiga qaraganda oy yetarli darajada katta yo'ldosh hisoblanadi uning diametri 3474 ming kilometr yerniki 12 esa 12742 ikki ming kilometrga tengdir oy katta hajmga ega bo'lishiga qaramay uning vazni yer vaznidan bor yo'g'i sakson birdan bir ulushini tashkil etadi fazogirlarning fikricha aynan oy yer orbitasini tog'unlikda ushlab turishga shuningdek yerning o'z o'q atrofida aylanish burchagida aylanishiga xizmat qiladi bu o'z navbatida yerdagi yil fasllarini shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi oy o'zining gravitatsion maydoni bilan yer biosferasiga katta ta'sir etib xususan yer magnit maydonidagi o'zgarishlarni vujudga keltiradi oyning ritmlari okean va dengizdagi suvning ko'tarilishi va qaytishiga havo bosimiga haroratning o'zgarishiga shamolning harakatiga shuningdek suvning sathiga ham ta'sir ko'rsatadi aytganday suvning ko'tarilishiga nafaqat oy balki quyosh ham ta'sir ko'rsatar ekan biroq quyosh yerdan ancha uzoq bo'lganligi uchun uning ta'siri sustroqdir quyosh ta'siri ostida ko'tarilgan suvlarning balandligi oynikidan ikki barobar past bo'ladi oy yerdan sekinlik bilan uzoqlashib bormoqda yiliga bu 38 millimetrni tashkil etadi buning oqibatida bizning sayyoramiz o'z o'qi atrofida aylanishi ham sekinlashib boryapti yer sutkasining davomiyligi esa ko'paymoqda so'nggi 100 yilda yer o'z o'qi atrofida aylanishi nol butun o'n, on soniyaga sekinlashdi biroq xavotirga o'rin yo'q 24 soatga hech bo'lmaganda yana 1 soat qo'shilishi uchun 180 million yil talab etilar ekan Qizqarli tomoni shundaki oy o'z o'qi atrofida aylanadi va u har doim yerga bir tomoni bilan ko'rinadi ya'ni oyning yer atrofida va o'z o'qi atrofida aylanishi sinxron ravishda amalga oshadi Merkuri quyosh tizimining quyoshga eng yaqin sayyorasidir quyoshdan merkuriygacha bo'lgan masofa o'zgaruvchan bo'lib 46 dan 68 million kilometrni tashkil etadi merkuriyning bir kuni yerdagi 58 kunga bir yili esa bor yo'g'i 88 kunga teng bunday tafovutning sababi merkuriy o'z o'qi atrofida nihoyatda sekin aylanib shu bilan birga quyosh atrofida juda tez aylanadi bugungi kunda ushbu sayyora quyosh tizimida eng kichik hisoblanadi uning tabiiy yo'ldoshlari yo'q biroq u juda kamyob atmosferaga ega uning hajmi khacme, yer hajmining 20 qismiga teng diametri esa yernikidan ikki barobar kichkina merkuriyning ustida qayd etilgan eng yuqori harorat selsiy bo'yicha +410 gradus quyoshga yaqin joylashuvi hamda sayyoraning sus tortishuv kuchi merkuriyning orbitasiga uskunalarni chiqarilishini nihoyatda murakkablashtiradi aynan shuning uchun yorug'lik manbaimizga eng yaqin bo'lgan ushbu sayyorada hozircha bor yo'g'i ikkita zond bo'lgan zuhro yoki venera sayyorasi uzoq muddat davomida yerning egzagi deb hisoblangan chunki uning hajmi va diametri yerniki bilan deyarli bir xil undan tashqari venera yerga eng yaqin joylashgan sayyora hisoblanadi aynan shuning uchun olimlar uzoq muddat davomida uning shart sharoitlari ham yernikiga yaqin deb umid qilgan biroq sobiq sovet davlati veneraga birinchi kosmik kemani yuborganidan so'ng umidlar puch ekanligi aniqlandi ma'lum bo'lishicha venerada atmosfer bosimi yernikidan 90 marotaba yuqori uning o'rtacha harorati esa to'rt yuz oltmish gradusni tashkil etadi bu ko'rsatkich merkuriydagi haroratdan ham balanddir uning atmosferasi tarkibida is gazi miqdori yuqoriligi natijasida sayyorada issiqxona effekti mavjud venera quyosh atrofida yerning ikki yuz yigirma to'rt butun o'ndan yetti sutkasi davomida aylanib bu muddat veneraning bir yili hisoblanadi biroq bu sayyora o'z o'qi atrofida juda sekin va ba, boshqalardan farqli o'laroq teskari tomonga aylanadi shuning uchun uning to'liq bir sutkasi 243 yer sutkasiga teng ya'ni veneradagi bir kun uning bir yilidan uzoqdir umuman olganda yerga ayrim jihatlari bilan o'xshovchi sayyora bu marsdir mars quyosh tizimining 4 sayyorasi mars o'z atrofida deyarli yer kabi aylanib uning bir aylana vaqti 24 soat 37 daqiqa va 23 soniyani tashkil etadi xuddi bizning kunimizga o'xshaydi ammo marsning bir yili deyarli 687 yer sutkasidan iborat ya'ni yernikidan 2 barobar uzoqdir hayratlanarli joyi yo'q mars quyoshdan uzoqligi uning orbita yo'lining uzunligi sabab bo'ladi hozirgacha marsni tadqiq etish uchun 40 dan ortiq fazoviy kemalar yuborilgan biroq ularning hammasiga muvaffaqiyatli ravishda sayyoragacha yetib borish nasib qilmadi bugungi kunda mars orbitasida oltita stansiya faoliyat yuritmoqda mars marsning yuzasini tadqiq etish uchun to'rtta marsoxod uchirilgan ulardan biri hozirgacha faoliyat ko'rsatmoqda yaqin kunlarda esa yana to'rtta marsoxod yuborilishi rejalashtirilmoqda afsuski mars bu o'lik sayyoradir sayyoraning asosi bo'lmish marsning yadrosi allaqachon sovuq bo'lgan shuning uchun marsning magnit maydoni mavjud emas tortishuv kuchi esa yernikidan ikki yarim barobar suzdir mars yerdan 10 marotaba yengil va o'lchami bo'yicha 2 marotaba kichikdir marsda qurigan daryolar uzallari topilgan bo'lib oxirgi tadqiqotlarga ko'ra hozirgacha sayyorada suyuq suv qolgan ekan shuningdek marsda quyosh tizimida eng baland tog'lar joylashgan uning eng yuqori cho'qqisi mons olimpi nomi bilan mashhur bo'lib uning balandligi 26 kilometrni tashkil etadi bu taxminan everest tog'idan 3 marotaba yuqoridir mars va yupiter orbitalari o'rtasida asteroidlar kamari deb nomlangan turli xil o'lchamdagi asosan tartibsiz bo'lgan ko'plab jismlardan iborat joy mavjud nazariy jihatdan asteroidlar kamarida diametri 1 kilometrdan katta asteroidlarning soni milliondan ortiq bo'lishi kerak kichikroq asteroidlarning esa son sanog'iga yetib bo'lmaydi sirli yupiter hajmi bo'yicha quyosh tizimida eng yirik sayyora hisoblanadi u diametri bo'yicha yerdan 11 barobar vazni bo'yicha esa 318 barobar og'irdir yupiter va saturn sayyoralari gaz gigantlari hisoblanadi shuning uchun quyosh tizimidagi eng yirik qattiq sayyora bu yerdir taxmin qilinishicha agar yupiter bundan ham kattaroq va og'irroq bo'lganda edi u jigarrang mitta turkumidagi yulduz bo'lishi mumkin edi yupiter yulduzli osmonda biz uchun yorqinlik jihatdan to'rtinchi obyektdir u quyosh tizimida eng yuqori quvvatga ega bo'lgan magnit maydonga ega o'zining ulkan hajmi va qudratli tortishish kuchi tufayli yupiter yerning o'ziga xos qalqoni bo'lib sayyoramizga yo'nalgan asteroid va kometalarni o'ziga tortadi yupiter 63 ta tabiiy yo'ldoshga ega sayyoraning bir kuni yerning 10 soatiga teng bir yili esa bizning 12 yilimizni tashkil etadi yupiterning sirti katta hajmdagi bulutlar qatlami bilan o'rab olingan yaqqol ko'zga tashlanadigan manzaralardan biri uning ulkan qizil dog'i bo'ladi katta qizil dog' o'ziga xos uzoq yashovchi ulkan quyundir u soat milliga qarshi yo'nalishda aylanadi qizil dog' shakli va rangi vaqt bo'yicha davriy o'zgarib turadi misol uchun yuz yil avval uning o'lchami yerdan 2 barobar katta edi Юпитер juda yuqori quvvatli radiatsion nurlarni generatsiya qilib fazoviy kemalarning elektronikasi buzilish xavfi bo'lganligi uchun ko'pgina kosmik qurilmalar unga yaqinlasha olmaydi shuning uchun ushbu sayyora haqidagi deyarli barcha ma'lumotlar nazariy hisob kitoblarga asoslangan saturn quyosh tizimidagi sayyoralar ichida kattaligi bo'yicha ikkinchi quyoshdan uzoqlashish tartibi bo'yicha esa oltinchi sayyora bo'lib quyosh atrofida to'liq aylanib chiqish davri yigirma to'qqiz yarim yilni tashkil etadi teleskop orqali kuzatilganda dastlab ko'zga tashlanadigan yaqqol manzara saturn ekvatori bo'lib, uni o'rab turgan halqadir sayyora o'zining ushbu o'rab turgan halqalari bilan mashhur bo'lib quyosh tizimida eng sirli va hayratlanarli hodisalardan biri hisoblanadi halqa ko'plab muz bo'laklari turli hajmdagi toshlardan tarkib topgan uni 1610 yilda galileo Galilei kashf qilgan ekan hozirgi kunda saturnning jami orbitasida aniq bo'lgan 82 ta tabiiy yo'ldosh ma'lum bu quyosh tizimida eng ko'p tabiiy yo'ldoshlari mavjud bo'lgan sayyoradir saturn atmosferasida tezligi 500 yuz kilometr ba'zan soatiga bir ming kilometrga yetadigan kuchli dovullar esishi qayd etilgan sayyorada haqiqiy bo'ronlar jo'sh uradi shuning uchun unda yupiterdek o'ziga xos ko'zga darhol tashlanadigan tashqi dog'lar kuzatiladi ulardan eng kattasi ulkan oq ok avaldir u tizimli ravishda 30 yilda bir marotaba yuzada paydo bo'ladi saturnning shimoliy qutbida esa to'g'ri olti burchak shakliga ega bo'lgan yirik bulut mavjud bugungi kunda ushbu atmosfera fenomeniga hozircha ilmiy izoh yo'qdir uran quyosh tizimining 7 sayyorasi u bir yilda ingliz astronomi William Herschel tomonidan kashf etilgan gazli gigantlar saturn va yupiterdan farqli o'laroq uran va unga o'xshash neptun tarkibida asosan vodorod va geliydan tashqari muz mavjuddir shu sababli mutaxassislar ushbu ikki sayyorani alohida muzli gigantlar toifasiga ajratdilar saturn kabi uranning ham halqalari mavjud ammo uranning halqalarini betakror saturn halqalari bilan solishtirib bo'lmaydi chunki ularning ranglari to'q bo'lganligi uchun ular deyarli ko'rinmaydi uranning 27 ta yo'ldoshi bor barcha sayyoralardan uranning ajralib turuvchi jihati uning o'qi ok ekliptik tekisligiga nisbatan 90 gradusda qiya joylashganligidir sayyora o'z orbitasida dumalayotganday tuyulib uning halqalari va yo'ldoshlar tizimi sayyora atrofida xuddi soat millari kabi aylanadi neptun quyosh tizimining hozircha 8-chi va oxirgi sayyorasi sa hisoblanmoqda 1781 yilda uran sayyorasi kashf qilinganidan so'ng astronomlar uran orbitasida mumkin bo'lmagan sezilarli tebranishlarni kuzatdilar ushbu Üç uch narsiz voqealikning izohi sifatida yana bir sayyoraning mavjudligi haqida taxmin qilinib unga ko'ra o'sha sayyoraning gravitatsion maydoni uranning orbital og'ishiga sabab deb talqin qilindi shuning uchun neptun matematik hisob kitoblarga asoslab ochilgan birinchi sayyora hisoblanadi faqatgina bir qancha yillardan so'ng ya'ni bir ming sakkiz yuz qirq oltinchi yilning yigirma uchinchi sentyabrda nemis astronomi iogan gal uni o'z teleskopida ko'rishga muvaffaq bo'ldi neptunning kashf etilganidan so'ng ma'lum quyosh tizimining hajmi ikki barobariga o'sdi tasavvur qiling quyosh nuri neptun atmosferasining yuqori qatlamlariga yetib borishi uchun to'rt soatu qirq minut vaqt talab etilar ekan neptun o'z orbitasi bo'ylab sekundiga 5,5 yarim kilometr tezlikda uchib quyoshni atrofini aylanishi uchun deyarli 165 yil talab qilinadi 1989 yilda Voyager 2 fazoviy kemasi yerdan uchmagunga qadar insoniyatda neptun sayyorasi haqidagi ma'lumotlar deyarli bo'lmagan ekan 1930 yilda pluton kashf qilinganidan so'ng u quyosh tizimining so'nggi va 9 sayyorasi sifatida uzoq vaqt hisoblangan edi ammo 1992 yilda Kuiper kamarining kashf etilishi bizning quyosh tizimimizning odatiy tushunchalarini o'zgartirib yubordi ma'lum bo'lishicha neptun orbitasidan tashqarisida yana ko'plab obyektlar aylanadi ushbu obyektlar yuqorida aytib o'tilgan asteroidlar kamarini eslatadi faqat unda joylashgan kosmik jismlarning soni 200 baravar ko'p va uning maydoni ma'lum bo'lishicha quyosh tizimining ichki qismidan 1.5 baravar kattadir aynan ana shu Kuiper kamari mintaqasida insoniyatga ma'lum bo'lgan bir nechta mitti sayyoralar joylashgan ular orasida bizga allaqachon tanish bo'lgan pluton shuningdek serera erida Haumea va maki makilarni aytish mumkin mana qarangki pluton mitti sayyoralar toifasiga o'tkazilganiga 13 yil ham bo'ldi biroq bu tasdiqga haligacha barcha olimlar ham qo'shila qo'shilavermaydi ayniqsa ko'pgina e'tirozlar 2015 ming o'n beshinchi yilda nasaning nev gorizont kosmik kemasi pluton yonidan uchib o'tganidan so'ng bildirila boshladi tashrif natijalariga ko'ra pluton nihoyatda murakkab geologik xususiyatlarga ega bo'lgan dunyo bo'lib u tog'lar va g'alati muzdik relieflardan iboratdir pluton hajmi va vazni bo'yicha quyosh tizimidagi barcha sayyoralardan qolaversa bizning kichik oyning hajmiga nisbatan ham kichikdir ammo shunga qaramay plutonning shaxsiy yo'ldoshi va atmosferasi mavjud bugungi kunda nasa olimlari haligacha nev gorizont zondining yerga jo'natgan ma'lumotlarini tahlil qilmoqdalar va ushbu tahlillarga asoslanib pluton bu sayyora ekanligiga jamoatchilikni ishontirib unga o'z mavqeini qaytarishmoqchi yana shuni ta'kidlab o'tish joizki 2016 yilning boshida kaliforniya texnologiya instituti olimlari Michael Brown va konstantin Batygin X sayyora ya'ni quyosh tizimidagi 9 sayyora mavjudligini isbotlovchi yangi dalillarni keltirdi olimlar neptun ortida joylashgan obyektlarning orbitasini o'rganib chiqib tadqiqotlar davomida ular qandaydir katta osmon jismi bu obyektlarga kuchli gravitatsion ta'sir o'tkazayotganini aniqladi hisob kitoblarga ko'ra sayyoraning taxminiy massasi yernikidan 10 marta katta bo'lishi kerak uning quyosh atrofida aylanish davri esa 15 ming yilni tashkil etishi mumkin ilmiy ish mualliflari sayyorani teleskoplar yordamida aniqlash uchun bir necha yillar yoki 10 yilliklar ketishi mumkinligini ta'kidlashmoqda shuning uchun sayyora toki teleskop orqali aniqlanmagunicha uning mavjudligi faqat faraz bo'lib qoladi yer земля terra yers erd barcha xalqlar yagona va barchamiz yashayotgan dunyoni turlicha nomlaydi quyosh tizimidagi barcha sayyoralarga tashrif buyurib biz samimiy ravishda bizning dunyoyimiz naqadar beqiyos ekanligini tushuna boshladik sayyoramizning o'ziga xos xususiyatlari atrof muhitning mukammal benuqson uyg'unligi insoniyatning go'zal uyi bo'lishi uchun parvardigorimiz olloh tomonidan yaratilgan va boshqa hech qaysi sayyorada kuzatilmaydi videoni tomosha qilganingiz va e'tiboringiz uchun katta rahmat siz bilan uz kanalida kelasi videoda ko'rishguncha xayr do'stlar